Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. Mana biz bugun Rossiya Moskva aeroportida Moskva aeroportiga ketish uchun yo'lga chiqdik. Mana biletlar olib berdilar. Yaxshi ovqatlantirdilar 3 mahal. Sizga ham kattadan katta rahmat. Ilohim dunyo turgan jatiring. Boshqa bizdan keyin qolgan odamlarga ham sizga yordam qilishingizni sizdan so'rab qolaman. Juda katta rahmat sizga. O'zbekistonning Moskvadagi elchixonasi ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarida Moskvadan Toshkentga jo'natilayotgan yo'lovchilarning suratlari va videolarini e'lon qildi. Suratlarda aeroportda uchish oldidan lavhalar, videolarda esa O'zbekistonga qaytayotgan muhojirlarning minnatdorchiliklari aks etgan. Hurmatli o'rtoqlar, men Moskvadan biz uchayapmiz. Mana mazzam yo'q edi, pensionerman. Men birinchi ochiratgan mana bolali, yosh bolali. Bo'g'oz ayollar kriminallar bilan qo'shib bizlarni ham o'tkazib yuborishdi. Fasolga ham mingdan ming rahmat, prezidentimizga rahmat. Har kimni mana shu yerda yordam qo'llab turibdi, mana shu qariyalarni, yoshlarni hammasiga yordam berib o'tkazib yuborishyapti. Kattadan katta rahmat. Rahmat, mana posolstvoga ham rahmat, mana 3 kun ichida bileti to'g'irlab berishdi. Og'ir ahvolda edim 20 kundan buyon. Pozvonochniy diskda sashimleniye bo'lib, 9 mm grisha chiqqaniga operatsiya qilamiz deyishdi. Hozir mana yo'lga chiqdim. 3 kun ichida malades shu pozvonochniy shunchalik ma'qul bir pasta biletlar to'g'irlab uyga ketib, hozir qaytyapman. Rahmat posolstvoga ham, prezidentimizga ham rahmat. Shunchalik sharoitlar yaratib berishganiga. Shuncha odam ko'p bo'lishiga qaramay, mana bir pasta biz ochirib, hozir mana aeroportda o'tiribmiz, Xudoga shukr. Assalomu alaykum hammaga. Mana biz ikkita farzandim bilan Rossiya Federatsiyasi Moskvada qolib ketdi, xo'jayinim O'zbekistonga ketib, qaytib kira olmadilar. Mana hammaga rahmat, shunchalik bizga posolstvoga, prezidentimizga hammaga rahmat, shunchalik imkoniyat qilib ikkita bolam bilan mana aeroportda farzandim epileptik to'ndirishning zarurati yordam berib mana bizani hostellarga joylashtirib, shunchalik qilib mana aeroportlargacha olib kelib O'zbekistonga uchirishyapti. Kattakon rahmat hammaga. Assalomu alaykum hammaga, mana eshitayotganlarga. Mana Xudoga shukr, prezidentimizga rahmat, shunchalik bizani jo'natyapti. Borib o'tdim. O'sha absis bo'lib qolganman, anchadan beri qiynayotgandim, 2-3 oydan beri. Mana jo'natishyapti, keldim. Ming rahmat o'sha davlatimizga, prezidentimizga kattakon rahmat. Я приехал в Москву в октябре месяце 2019. До Нового года вроде как начал зарабатывать нормально. После праздников и с работы, и с деньгами, в общем, сложный вопрос был. В итоге обратился, чтобы уехать после того, как эта пандемия, болезнь, обратился к консульству, записался, то есть на чартерный рейс, зарегистрировался. В итоге после еще раз позвонил, пришел, встретился с сотрудниками консульства. Чуть бы я на улице не остался, помогли мне. Поселиться в хостел Alt-Air. Было все шикарно. Трехрозовое горячее питание, все условия. О нас заботились. Я говорю, это то, что было действительно. Людское отношение. То есть, можно сказать, почти как дома. О нас заботились. Спрашивали, чего там, как. Как ли там устраивать условия там в этом плане даже. Были случаи, что там вспышки какие-то, когда было в хостеле. Вот. Опять же, все равно, заботились о нас в любом случае.